2 sınıf nemis tili dersligi Deutsch 2 uchun yaratilgan multimedia ilovasi bilan tanishib chiqamiz. Buning uchun bizga internet brauzerlar Chrome yoki Mozilla kerak bo'ladi. Biz hozir sizlar bilan Chrome internet brauzeri orqali multimedia ilovasiga kirishga va uni ko'rishga harakat qilamiz. Buning uchun siz brauzerga app.tarbiyam.uz deb yozishingiz kerak bo'ladi. Yozganingizdan keyin ko'rishingiz mumkin 1-sinflar va pastida 2-sinf nemis tili tugmasini bosasiz. Bosganingizdan so'ng darslikni muqovasini ko'rishingiz mumkin. Darslik muqovasini pastida esa start tugmachasini bosasiz. Start tugmachasini bosganingizdan keyin menyu, bosh menyu, bosh menyuda 3 bo'lim joylashgan. 3 bo'lim joylashgan har birta bo'limni o'zini nomi bor: audios, video clips, online uyg'un. Biz hozir audios bo'limini tugmachasini bosib ko'ramiz. Darslikning audio tugmachasini bosganingizda darslikning bo'limlari kelib chiqadi. Masalan, biz hozir Einstiegs Lektion bu degani darslikka kirish temasi. Mana shu bo'limni hozir audiolarni siz bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Tugmachani bosishingiz mumkin. Keyingi bo'limga o'tadigan bo'lsak, video clips tugmachasini bosamiz. Video clips bo'limini ochganingizda yana bo'limlar nomini ko'rishingiz mumkin. Bo'limlar nomi tugmachasini bosganingizda hozir bosib ko'rishimiz mumkin. Mana bunday video ko'rinib turadi. Videoni hozir biz siz bilan bosib ko'rishimiz mumkin. Bu yerda o'quvchilar uchun qo'shiqlar berilgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, har bir berilayotgan videolar har bir bo'limni mavzusiga mos holda qo'yilgan. Bu nima uchun kerak? 1-2 sinf o'quvchilari hali juda ham yosh va ular 45 minut dars davomida ko'proq o'ziga qiziqarli bo'lgan mavzulardagi qo'shiqlarni kuylashni juda yaxshi ko'radilar. Shuning uchun ham har bir bo'limda biz videolardan foydalanishga harakat qildik. Endi yana menyuga o'tib, keyingi bo'limni Lektion 1 Mein ABC tugmasini bosamiz. Bu yerda ham e'tibor bergan bo'lsangiz, bo'limni nomi Mein ABC. Bu yerda nemis tili alifbosiga mos bo'lgan qo'shiq berilgan. Keling, ozgina shu qo'shiqni tomosha qilamiz. Ko'rganingizdek, bu yerda nemis tili alifbosi qo'shiq tariqasida berilgan. Endi esa biz ilovamizning 3-chi tugmachasi onlayn uyg'un, onlayn mashqlarga o'tamiz. Hozir bu tugmachani bosib ko'ramiz. Onlayn uyg'un, onlayn mashqlar tugmachasini bosganingizda ham xuddi shunday ekranda ko'rib turgan bo'limlar hosil bo'ladi. Har bir bo'lim tugmachasini bosganingizda mana shunday bir-biriga o'xshash yoki bir-biridan ajralib turuvchi qiziqarli interaktiv mashqlar
paydo bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bunga o'xshash mashqlar 1-sinf multimedia ilovasida ham bor. Bo'limlarga berilgan onlayn mashqlar har bir dars uchun alohida ajratilmagan. Bu degani o'quvchi ham, o'qituvchi ham o'tilgan darslarni mustahkamlashi uchun mana shu onlayn mashqlarga kirib, o'zini bilimini sinab ko'rishi mumkin. Shuning uchun ham biz har bir o'yin uchun shart bermaslikka qaror qildik. Sababi bu darsni mustahkamlovchi interaktiv o'yinlar hisoblanadi. Bu o'yinda e'tibor bergan bo'lsangiz, darslik qahramonlari berilgan. Darslik qahramonlari qaysi davlatdan kelganliklarini bayroqchalar yordamida topishlari kerak bo'ladi. Onlayn mashqlar asosan har bir bo'limni o'tib bo'lgandan keyin o'qituvchi tomonidan o'quvchilarga o'tilgan mavzularni yana bir bor takrorlash uchun beriladi. Mana bu ekraningizda ko'rib turgan mashq Übung 5, 5-chi mashq. Welche Farben haben die Luftballons? Sharlarning ranglari qanday? Qaysi ranglar sharlarga to'g'ri keladi? Bu yerda siz o'ng tomonda turgan ranglarni sharlarni mos kelgan joyiga qo'yib chiqishimiz kerak. Hozir sizlar bilan shu mashqni birgalikda bajarib ko'ramiz. Lila siyoh rang. Lila. Siz ranglarni joylashtirayotgan paytingizda audioni ham eshitishingiz mumkin. Audio tugmachasini borsangiz. Orange. Orange. Orange sabzi rang. Rot qizil rang. Rot. Grün yashil rang. Grün. Brown jigarrang. Brown. E'tibor bergan bo'lsangiz, har bitta rangni shar oldiga olib kelayotgan paytingizda o'sha so'zni audiosi jaranglab turibdi. Shunga qarab bola o'quvchi yanada yaxshiroq o'rganishi mumkin. Endi oxirigacha qo'yib chiqamiz. To'g'ri yoki noto'g'riligini tekshirish uchun. Weiß oq rang. Weiß. Gelb sariq rang. Gelb. Schwarz qora rang. Schwarz. Blau ko'k rang. Blau. Endi Prüfen sariq tugmachani bosganimizda to'g'ri yoki noto'g'riligini tekshirib ko'rishimiz mumkin. Bosamiz. Shunga yaxshilab e'tiboringizni qaratishni xohlardim. Hozirgi ochilgan yangi oynada nechta javob to'g'ri, nechta javob noto'g'riligini ko'rishingiz mumkin. O'quvchilar o'zlari alohida shu onlayn mashqlar bilan ishlaydigan paytda ular o'zini xatosini yoki to'g'ri ishlaganliklarini aniq bilib olishlari mumkin. Keyingi mashqlarga bu yerda yana bir marta sizlarning e'tiboringizni yashil tugmaga qaratmoqchiman. Bu yashil tugma zurukzetsin. Bu degani siz o'yinni yana qaytadan o'ynashingiz mumkin. Yoki o'quvchilarga shunday imkoniyat berilishi mumkin. Bir marta bitta o'quvchi to'g'ri javob topdi yoki o'sha audioni yoki berilayotgan ranglar nomini qayta-qayta takrorlash uchun siz o'sha berilgan mashqni bajarishingiz mumkin yana qaytadan. Xo'p, endi menyuga o'tib, keyingi mashqlarga o'tadigan bo'lsak, leksion 1 Mein ABC. Bu yerga o'tadigan bo'lsak, bizda nemis tili o'rganayotgan paytimizda bizda har doim muammo bo'lgan bu so'zlarni to'g'ri talaffuz qilishdir.
Fonetik mashqlarning kamligi ba'zan o'quvchilarimizni so'zlarni noto'g'ri talaffuz qilishiga olib keladi. Buning uchun o'qituvchilarimiz mana shunga e'tibor bergan holatda til o'rgatishlari kerak. Bu mashqda biz harflarni va harflarga mos bo'lgan rasmlarni va e'tibor bergan bo'lsangiz, audio tugmachasi berilgan. Bu interaktiv mashqda alifbolar beriladi, harflar va harflarga mos bo'lgan rasm berilyapti. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, audio tugmachasi. Bola audio tugmachasini bosishi kerak. Qani tugmachani bosamiz? Das Auto. Das Auto. Bola tugmachani bosib, audioni takrorlashi kerak. Das Auto. Das Auto. Yana sizga shuni aytib o'tishim kerakki, har bitta harf uchun ikkita misol keltirilgan. Keyingisiga o'tishimiz mumkin. Tugmachani bosamiz. Der Affe. Der Affe. O'quvchilar ham takrorlashi kerak. Keyingisiga o'tamiz. Der Ball. Der Ball. O'quvchilar ham takrorlashi kerak. Nemis tili alifbosi mana shu tarzda berilgan so'zlar va rasmlar bilan. Endi esa yana boshqa ko'rinishdagi interaktiv mashqlarga o'tamiz. Leksion 1 Mein ABC bo'limida biz har xil ko'rinishdagi interaktiv mashqlarni berishga qaror qildik. Nemis tili o'rganishda eng asosiy muammolardan biri bu so'zlarni rodlarini aniqlash. Bu boshlang'ich sinf uchun qiyin va yuqori sinflar uchun ham qiyin hisoblanadi. Lekin biz shunday narsa o'ylab topishga harakat qildik, o'quvchilarga oson bo'lishi uchun mana shunday ko'rinishdagi interaktiv mashqni tanladik. Finden den richtigen Begleiter. Rasmi ham berilgan va uni nomi ham berilgan. Auto. Die, der, das. O'quvchilar qaysi artikel qaysi so'zga tegishli ekanligini topish kerak. Bu yerda 3 ta variant berilyapti. 3 tadan bittasini sichqoncha bilan belgilashimiz mumkin. Bu yerda das Auto to'g'ri javob hisoblanadi. Keling to'g'ri javobga bosib ko'ramiz. Das Auto. Agar javob to'g'ri bo'lsa, tepada ko'rganingizdek correct so'zi paydo bo'ladi. Va keyingi rasm keyingi so'zga. Affe, die, der, das. Keling, noto'g'ri javobni belgilab ko'ramiz. Die Affe. Ko'rgan bo'lsangiz, tepada qizil tugmacha paydo bo'ldi. Bu degani biz mashqni noto'g'ri bajardik. Koptogni rasmini ko'rishingiz mumkin. Koptogni nemis tilidagi nomini harflar yordamida yasashimiz kerak. Bal, B, A, L, L. E'tibor bergan bo'lsangiz, to'g'ri qilganingizda sizlarni olqishlovchi animatsiya paydo bo'ldi. Keyingi interaktiv mashqimiz shunday ko'rinishga ega. O'quvchilar nemis tili alifbosini o'rganib oldilar. Endi esa bu interaktiv mashq bilan o'z bilimlarini yana bir bor tekshirib ko'rishlari mumkin. Bu interaktiv mashqimiz o'quvchilarni nemis tili alifbosini yana bir bor takrorlashiga yordam beradi. Buning uchun biz ekranda ko'rib turgan tugmachani bosishimiz kerak. Tugmachani bosib ko'rsak, ekranda rasm paydo bo'ldi. Bu sharning rasmi. Bu so'z nemis tili alifbosini qaysi bosh harfidan boshlanadi? Luftballon L harfini ustiga olib kelishimiz kerak. Ur U harfini ustiga olib boramiz. Affe
A harfini ustiga. Rozi R harfini ustiga. Bu interaktiv mashqlarning maqsadi o'quvchilar alifboga mos bo'lgan rasmlarni qo'yib chiqishlari kerak. Agar hamma rasmlar mos qo'yilib chiqilsa, tepada olqishlar tugmasi hosil bo'ladi. Rasmlarni kerakli joylarga qo'yib chiqqan paytingizda quyidagicha olqish tugmasi chiqadi. Keyingi bo'limlarni interaktiv mashqlarni ko'rib chiqamiz. Lektion fünf rund ums Jahr. Tugmachani bosamiz. Bu interaktiv mashqda yil fasllariga mos bo'lgan oy nomlari sichqoncha bilan sura rasmni oldiga olib kelib qo'yishimiz kerak. Masalan, Frühling bahor fasli, März April April May May E'tibor bergan bo'lsangiz, har bitta yil fasliga mos oy nomlarini topganingizda yil fasliga mos bo'lgan animatsiya paydo bo'ladi. Keling, ikkinchi rasmga mos bo'lgan oy nomlarini topib ko'ramiz. Herbst September September Oktober Oktober November November Men sizga yana bir muhim ma'lumotni aytib qo'ymoqchiman. Oy nomlarini qo'ygan paytingizda audio ham eshitishingiz mumkin. Bu o'quvchilarga oy nomlarini to'g'ri qo'yishga va oy nomlari to'g'ri qo'yilgan paytda audio orqali to'g'ri talaffuz qilishga yordam beradi. Keyingi interaktiv o'yinimiz Memory Spiel. Sonlarni yozilishi yoki sonlarni ko'rinishi bir-biriga mos kelishi kerak. 24, 24, 24 sonini so'z bilan yozilgan oynani topdik. Xuddi shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Bu o'yinda o'quvchi oxirigacha songa mos kelgan so'zlarni topishi kerak. Onlayn mashqlarimiz har bir bo'limda har xil ko'rinishda qiziqarli tarzda berilgan. Siz har bir bo'limni ochib, darsda yoki uyda o'zingiz ishlab chiqishingiz mumkin. Bu onlayn mashqlar sizga nemis tili o'rganishingizda yordam berishiga umid qilamiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.